ijodkorlari tomonidan taqdim etilgan dark Mint o'yini hozirda beta versiyada bo'lsada oy oxiriga borib bu jangovar o'yinni bemalol hamma tarmoqlardan yuklab olishingiz mumkin bu katta hajmli o'yinni o'zingiz personajni tanlagan holda jang olib borasiz menga ko'proq shu qiz yoqdi qo'shtirnoq ichidagi opani qiz deb bo'lsa albatta o'yin topshiriqlarini bajarganingiz sari qiyinlashib boraveradi ammo shunga yarasha personaj ham kuchayib boradi orqasiga osib olgan jallod boltasidan tashqari yana bir nechta qurollari ham bor deylik qilich <preachers> gurzu ammo menga ko'proq shu yoqdi yarashmasada menga farqi yo'q o'yinda yana ko'plab maxluqlarni ko'rishimiz mumkin kichkina chigirtkalardan tortib katta nayzasi o'tkir tirnoqlargacha <triedidad> o'yinning yaxshi tomoni juda ko'p deylik personaj o'zingiz tanlashingiz grafika har xil qurollar va vaqtli topshiriq va hokazo ammo tanganing orqa tomoni ham bor yomoni bu o'yinni faqat yangi avlod telefonlariga mos albatta xitoyliklar 11 bir android ishlatayotgan bir paytda o'zbeklar uchun 9 hmm, lik ishlatiladi No shunisiga ham katta rahmat deb qolamiz o'yinni silka yordamida yuklab olish uchun video ostiga tushasiz va like bosib kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmaysiz degan umiddaman